Allah Teala mənə rızkımı verədi, təvəkkəl qıtırıb, bir işgə qol ürüşlüyümüz gedir. Siz Rabbizgə təvəkkəl qılın. Bütün dünya ahli əgər sizə qarşı çıqqan deyəm, Allah Teala çıxış eşiğini görsətib qoyadı. Fakat biz təvəkkəl qılışdı bilməyəmiz. Yo ya ki, oddiy ovchini oling. O kamonini obtirib, o'zini qo'lidan kelgan vazifasini qiladi xolos. Kamonda o'tirib bir o'sha jonzotga uni yemish maqsadida ovlayotgan bo'lsa, o'sha bir kiyikmidi, bug'imidi, bir narsaga otsa, o'sha buni vazifasi edi. Otkunga qadar qiladigan amal buniki edi, ovchiniki edi. Endi o'q ketyapti, tegadimi, tegmaydimi? Kimga? Alloh taologa tavakkal qilishlik kerak. Ana borib tegishlik-tegmaslik bu Allohning ishi endi. Shuning uchun biz ham harakatimizni qilib sababini qilib ko'ring. Lekin uni natijasi qanaqa bo'lishligini kutmang. Masalan bir ish qildingizmi? Endi uni kutmang natijasini, uni Alloh taolo o'zi biladi. Qanaqa qilib berishligini, qay darajada rizqingizni berishligini. Balkim ko'p berar siz kutganingizdan, balkim oz berar. Shuning uchun sababini qilaylikda natijasini biz taftish qilmaylik. Natijasini Alloh taologa tavakkul qilib qo'ying. Iqro bismi robbikal ladzi xalaq.